Onalarimiz biz doim kasal bo'lganimizda kechalar uxlamasdan qarashadi. Ammo hech ko'rmaganmizki, o'zlari kasal bo'lib, betob bo'lib qolganlarini. Va men bugun aziz onajonlarimiz haqida she'r aytib bermoqchiman. Ko'nglingizni ko'tarib axir, na dard, na da g'amdan aritdim. Men yomonman, ha, men toshbag'ir, ona, sizni o'zim qaritdim. Gul bermadim hatto bir dasta, qayg'urmadim, bo'ldingiz xasta, sochingizni oq qilib asta, ona, sizni o'zim qaritdim. Pinhon ekan onalar ohi, bo'lmas ekan dardda guvohi, sog'insangiz yo'qlamay gohi, ona, sizni o'zim qaritdim. Baxtim uchun bo'ling sog' omon, siz farishtam doim men tomon. Yomon farzand bo'ldim men yomon, ona, sizni o'zim qaritdim. Onajonlarimiz, doim boshimizga sog' bo'linglar.